Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Bugun sizlarga belgi rejasi haqida yangi mashqni o'rgataman. Demak, bizda juda ham ko'p mashqlarimiz belni cho'zish uchun mo'ljallangan edi. L4, L5, L5S1 sohasiga yoki universal mashqlar. Endi bugun bel nerv tolalarini, paylarini, muskullarini baquvvatlashtiruvchi mashqni sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu mashqni umurtqi pog'onasini cho'zuvchi mashqlarimizni bajarganingizdan keyin bir necha oylar davomida ularni bajarib turib, keyin belni baquvvat qilishga o'tganingizda, grijani avval cho'zib turib, kichraytirib olganingizdan keyin bu mashqni bajarib, belimizni mishsa, muskullarini baquvvatlashtirib olish uchun bajarsangiz bo'ladi. Demak, ko'p gapirmasdan mashqni boshladim. Sizlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, like bosib, kommentariyada video yoqsa yoqdi deb yozib qo'yishni unutmang. Grijani davolash bo'yicha juda ham ko'p videolarimiz bor. Agar sizga shular qiziq bo'ladigan bo'lsa, boshqa videolarimizga o'tib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi mashqimiz pastga dastlabki holati pastga qarab yotib olgan holatda bajariladi. Xohlasak tirsagimizga tayanib olamiz. Men hozir mikrofonimizni yopib qo'ymasligim uchun pastga oyog'imga qo'llarimga tayanib, oyog'imga yuklamani kamroq berib, og'ib ketmasligi uchun harakat qilib ko'rsataman. Sizlar bo'lsa imkon qadar pastga yotib olsanglar oxirigacha. Shunda bemalol ishlashimiz mumkin bo'ladi. Mashqimizda tirsagiga tayangan holatda ozgina kuchimiz ko'proq ketadi. Men endi mikrofonni yopmay sizlarga tushuntirishim kerak. Shuning uchun tirsaklarimga tayanib oldim. Endi mashqimiz qanaqa bo'ladi? Belni burash bilan amalga oshiriladi. Oldin ham bu mashqlarni ko'p o'rgatganman. Bugun yana batafsil ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Demak, shunday yotgan holatimizda o'ng oyog'imizni panja qismini, masalan, o'sha to'piqdan pastini olib borib chap tarafimizga tashlashimiz kerak bo'ladi. Umurtqi pog'onamizni cho'zishimiz va umurtqi pog'onamizni ishlatishimiz kerak bo'ladi yuklama bilan. Mana shu oyog'imizni vazni bor-ku, mana shu vazni imkon qadar ortga ketgan paytda umurtqi pog'onamizga yuklama va og'irlik tushadi, umurtqi pog'onamiz baquvvatlashishni boshlaydi. Shuning uchun mana qaranglar, mashqimiz ketdi, panja qismimizni o'ng oyoq panjamizni chap tarafimiz qo'limizga qadar o'zir tik yotib olgan holatimizda qo'limiz yonlarga to'g'ri xuddi qanot singari yozib olinishi kerak va qo'limizni panjasiga oyog'imiz panjasini uzatishimiz kerak bo'ladi. Mana bu tarafini ham cho'zib olib uzatishimiz kerak bo'ladi. Endi hozir men mikrofonni olib bu yoqqa qo'yib qo'yaman. Shunda sizlarga bemalol ko'rsatishim mumkin bo'ladi. O'sha dastlabki holatda ham, umumiy holatimizda ham qanaqa bajarilishini. Mana mikrofonimizni qo'yib oldim. Endi qarang mana. Qo'llarimizni yozamiz yonga. Qo'llarimizni yozamizda, yozgan paytimizda panja qismimizni oyoq o'ng oyoq panjasini chap qo'limizga, chap oyoq panjasini o'ng qo'limizga olib boramiz. Mana shunday belimizni qayiltirishimiz, burashimiz kerak bo'ladi. Shunaqa buragan paytimizda imkon qadar qo'limizni panjasiga oyog'imiz tiqib borish kerak. Birinchi safarlari 1 2 qilinadigan bo'lsa, demak biz hozir tasavvur qilamiz, yerda yotibmizda. Sizlarga yaxshi ko'rinish uchun men kushetkadan foydalandim. Yerda yotgan holatimizda oyoq panjamizni mana imkon qadar qo'limizga qarab sekin-sekin kundan-kunga uzatib borishimiz kerak bo'ladi. Ana shunda qulaylik bo'ladi. Sekin-sekin borishimiz tanamizga qulaylik bo'ladi va nagruzka tushmaydi. Birdaniga qo'limizni uzatib turgan holatda oyoq panjamizni qo'limizga yetkaza olmaymiz. Elastiklik yaxshi bo'lmaydi. Va asta-asta kundan-kunga sekin-sekin yetkazib borar ekanmiz, umurtqamizni elastikligi oshib, baquvvatlilikka oshadi. Bu mashqni ertasi kuni belimizda og'riq yuzaga keladi. Shuning uchun sonini ko'pdan boshlamaymiz. O'ng oyog'imizga 5 marotaba, chap oyog'imizga 5 marotaba egilishdan boshlaymiz. Ya'ni oyog'imizni egishdan o'ng tarafga 5, chap tarafga 5 marotaba. 4 takror bo'ladi har doimgidek. Masalan, 5 marotabadan 2 tarafga qildikmi? 2 daqiqa dam olamiz. Xohlang yotamiz, xohlang o'tiramiz, xohlang suv ichamiz. O'tirish ko'p maslahat berilmaydi, ko'proq turib yursak bo'ladi. Mashqdan oldin qizib olishlar ham esdan chiqarmanglar. Meni ko'rib olsanglar, ko'rgan joylarda, yotgan joylarda mashqni bajarmanglar. Tanani biz mashqdan oldin qizdirib olganmiz, video vaqti ko'payib ketmasligi uchun. Demak, sizlar ham tayyorlab olinglar, tanalaringiz keyin bo'lsa bemalol yotib olib, ya'ni ikkinchi takrorimizni boshlaymiz. Xuddi shunaqadan 4 takror amalga oshiriladi. Bilasizlar, buni ko'p videolarimizda aytib o'tganmiz. 4 takror qilinadi. Mana qo'limizni yozib ketdi mana. 1 2 3
4 5 6 Mana shu jarayonda masalan qarang. 6 marotaba mashqni bajardim. Mana shu har bir 1 2 orasida mana 7 bo'lgandan keyin joyimizga qaytib 8 Tez demas mana 9 10 emas. Shoshishimiz kerak emas. Mana 11 masalan qaytdik keyin 12. Tushundinglar degan umiddaman buni. Endi menga kushetka noqulay bo'yapti, lekin sizlarga ko'rsatish uchun bu qulay. Shuning uchun men mana shu kushetka bilan kurashyotimman boydan beri qiynalib. Lekin umuman olganda yerda bu mashq juda ham oson bo'ladi. Hozir uni ham bir marotaba ko'rsatib berishga harakat qilaman sizlarga. Oxirgi 4-chi marotabasini hozir 3-chisini yana bitta ko'rsatib o'taman. Bu sizlar uchun tushunishinglar uchun tez-tez har podxotini ko'rsatib beraman. Lekin asli orasida 1-2 daqiqa dam olishingiz kerak bo'ladi. Bizda video uzoqlashib ketadi. Shuning uchun ko'p emas. 5 marotabadan 2 takror, 3 takror hammasini imkon qadar ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Mana hozir ketdik, ya'ni yotib olgan holatda. Ko'rasizlar, kushetkada menga qiyin bo'yapti, lekin sizlar tushunishingiz uchun shuni amalga oshiraman. Endi men boy qo'llarimni yoyib oldim, hozir qo'limni tirib olsam ham bo'ladi, o'zingizlar tushunib oldinglar mana. 1 2 3 4 5 6 7 yo'man 5 6 7 8 Endi men tezroq ko'rsatyapman. 9 10 Siz orasida mana to'xtab, keng-kengisiga. To'xtab, keng-kengisiga o'tishingizni maslahat berdim. Buni bildinglar. Agar bizning nomerlarimiz kerak bo'lsa, nomer qoldiramiz. Shu nomerlarga murojaat qilib, grijalar davolatish kelishingiz mumkin bo'ladi. 4-chi takror yana ko'rsataman. Keyin bo'lsa mashqimiz o'z nihoyasiga yetadi. Buni kechki uyquga yotishdan oldin tanani qizdirib olib bajarishni unutmaysizlar degan umiddaman. Instagram, TikTok'larda ham sizlarga kuzatishingiz mumkin. Qisqacha juda ham ko'p savollarga qisqacha 1 minutlik javoblarni berib borishga harakat qilamiz. Ana shu videolarni kuzatib, misol uchun ko'p grija haqida ma'lumotlar olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, ketdik 4-chi takror va mashqimiz o'z nihoyasiga yetadi. Ketdik. Do'stlar, mana 4-chi takrorimizni boshladik. O'zingizlar ko'rib turishingiz mumkin, qo'llari yoyib oldi. Mana yerda bu mashq juda ham bemalol. Mana endi 5 marotaba o'ng oyoqda, 5 marotaba chap oyoqda shoshmasdan qilib ko'rsataman. Bu so'nggisi bo'ladi. Keyin bo'lsa videomizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Demak, ketdik. Mana qo'llarimiz yoyilgan va qo'l panjamizga o'ng qo'l masalan chap qo'l panjamizga o'ng oyog'imizni o'ng qo'l panjamizga chap oyog'imizni panja qismini olib borishimiz kerak bo'ladi. Qani ketdik mana. 1 mana 2 Masalan boshlang'ich paytda aytdim 1 mana 2 Keyin mana tepiroq 3 4 mana tepiroq 5 6 Ko'rdinglar? 7 mana qo'limga yetyapti. Qo'limni to'g'ri yozganman mana. 8 9 mana 10. O'zingizlar ko'rdinglar qanchalik yetyotganini. O'sha kundan kunga elastiklik yaxshilangan sana mana biz har doim trenirovkada bo'lamiz. Shuning uchun umurtqamiz yaxshi travma olmaydi, qizdirib olib bu mashqlarni bajaramiz. Tayyorlanish jarayonlari bo'ladi 1.5 videolarga o'shanda umurtqalarimiz yaxshi holatda bo'ladi. Ham yoshimiz hali. Sizlar bo'lsa sekin shu darajaga umurtqalaringizni olib chiqishingiz kerak. Umurtqa ertasi kuni og'riydi, aytib qo'yib belinglar. Keyin sekin tiklanib ketadi. Mashq ko'rib oldinglar? 4 takror soni 5 marotaba o'ng qo'l, 5 marotaba chap qo'lga oyoq panjalarini olib borishdan boshlanadi. Kundan kunga sonini oshirib borishingiz kerak. Qarang. Bugun 5 marotabadan qildingizmi? Ertaga ham 5 marotabada, indin 6. Undan keyin kuni ham 6 marotaba, keyin 7. Undan keyin kuni ham 7 marotaba, keyin 8. Oxiri 25 marotaba o'ng tarafga, 25 marotaba chap tarafga, 50 marotabadan bajarishni boshlaganimizdan keyin 1 oy bajaramiz. Shunda maksimal zo'r holatga yetamiz. Ko'proq ertalab kechki payt 1 kilometrga piyoda yurib borib keling, kechki paytdan piyoda yurib borib keling.
yürüyüş disk çorası için juda ham foydali hamda shu mashqlarni bajarishni unutmang. Sizlar bilan disk çorasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinov bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling.